lochinbek bankda omonat hisob raqamini ochdi va unga olti ming ikki yuz ellik dollar pul qo'ydi omonat har yili yigirma foizga oshib boradi hisobdagi mablag' o'n ikki ming to'qqiz yuz oltmish dollarga yetishi uchun necha yil kerak bo'ladi ushbu vaziyatga mos keladigan tenglama tuzing bu yerda t lochinbek hisob raqam ochganidan buyon o'tgan yillarni ifodalaydi biz buni quyidagicha ifodalashimiz mumkin yozishimiz mumkin dastlab mablag' ya'ni a 0 t nolga teng bo'lgan payt hali hech qanday vaqt o'tmagan nechaga teng bo'lgan bu olti ming ikki teng bo'lgan bir yildan keyin a 1 hisob raqamdagi pul qanday bo'lib qoladi avvalgisiga nisbatan yigirma foizga oshadi olti ming ikki yuz ya'ni olti ming dastlabki summaga biz mana olti shuning 20 foizini qo'shib qo'yamiz bu degani 6250 ming ikki yo'q mana bunday yozamiz buni 6250 ming ikki yuz ellik ko'paytirilgan bir plyus nol butun o'nda ikki ko'rinishida mana shunday ko'rinishda yozamiz bu ham bo'lsa 6250 ko'paytirilgan 1.2 degani 2 yildan so'ng qanday bo'ladi shu a 2 teng bo'ladi 1 yil avvalgi summani ya'ni 1 yil avvalgi qiymatni yana 1.2 ga ko'paytirganimizga teng bo'ladi 1.2 yoki 6250 ko'paytirilgan 2 marta 1.2. bu ham bo'lsa 6250 ko'paytirilgan bir butun o'nda kvadratiga teng qarang demak 1 yil uchun bir butun o'nda o'zi 2 yil uchun bir butun o'nda kvadrati shunda 3 yil uchun a 3 teng bo'ladi 6250, ya'ni dastlabki summa ko'paytirilgan bir butun ikkining kubiga e'tibor bering yilning tartib raqami mana bu yerdagi darajaga mos kelyapti shunda ixtiyoriy t tyinchi yil uchun mana a t tyinchi yil uchun beshinchi yil oltinchi yil o'ninchi yil bilmaymiz nechinchi yil ekanligini ne? teng bo'ladi quyidagi ifodaga 6250 ko'paytirilgan 1.2 ning ikkinin, t ikkining darajasiga mana shu ifodaga ko'ra endi biz tenglama tuzib tenglamani ishlaymiz tenglama qanday bo'ladi nechadir yildan so'ng hisob raqamdagi qiymat o'n ikki ming to'qqiz yuz oltmishga teng bo'lishi kerak demak o'n ikki ming olti yuz o'n ikki ming to'qqiz yuz oltmish teng ekan olti ming ikki yuz ellik ko'paytirilgan bir butun o'nda ikki t ga mana shu ifoda berilgan misolimizning matematik modeli hisoblanadi ixtiyoriy yil uchun biz endi hisoblashimiz mumkin bo'ladi endi buni ishlashni ya'ni mana shu yerda t ni topishni bir nechta işte usullari bor avval biz bir butun o'nda ikkitning o'zini tenglikning chap tarafida qoldirishimiz kerak uning uchun tenglikning har ikkala tarafini olti ming ikki yuz ellikka bo'lib yuboramiz bir butun o'nda ikkining tyinchi darajasi teng ekan bir ming ikki yuz yo'q o'n ikki ming to'qqiz yuz oltmish bo'lingan olti ming mana bu yerda nollarni qisqartirib yuborsak ham bo'ladi mana nollarni qisqartirib yuborsak mana bu qiymat kelib chiqadi 1296 ni 625 ga bo'lib ko'ramiz qani qanday son kelib chiqadi 1296 ni bo'lamiz 625 ga. yigirma butun nol yetti kelib chiqdi ana endi bu yerda biz bir butun o'nda ikkining biror darajasi mana shu songa teng bo'lishi mumkinmi mü? shuni o'ylab ko'ramiz ya'ni misol ishlashning birinchi usuli mana bu yerga ikki butun nol adashmasam 736 edi ha 736 ekan 736. bu degani nechta işte? ya'ni mana buncha nechta işte, bir butun ikkini o'ziga ko'paytirsak ikki butun nol yetti yuz o'ttiz kelib chiqadi biz kalkulyatorda ko'paytirib ko'ramiz bir butun ikki ko'paytirilgan bir butun ikki bir butun qirq to'rt ana endi shuni yana bir butun ikkiga ko'paytirib ko'ramiz uchta bo'ldi bir butun yetti yana chiqqan javobni ko'paytiramiz bir butun o'nda ikkiga mana ikki butun nol yetti yuz kelib chiqdi demak birinchi usuli nechta mana shu asosdagi sonni bir biriga ko'paytirsak mana bu yerdagi javob kelib chiqadi ya'ni ikki butun nol yetti yuz kelib chiqadi bu yerdat ning qiymati 4 ekan yozib qo'yaman t ning qiymati to'rtga teng demak 4 yildan keyin shu ish amalga oshar ekan hisob raqamdagi pul 12.960 dollarga teng bo'lar ekan ikkinchi usuli buni mana bu yerdagi olti yuz yigirma besh va bir ming ikki yuz to'qson oltini ba'zi sonlarning darajasi ko'rinishida ham yozib olishimiz mumkin bir butun o'nda ikki bu ya'ni mana bu yerdan boshqa usulini yozyapman bir butun o'nda ikki bu olti taqsim besh degani olti taqsim beshning tyinchi darajasi teng bir ming ikki yuz to'qson olti bu oltining to'rtinchi darajasi to'rtta oltini ko'paytirsak bir ming ikki yuz to'qson olti hosil bo'ladi olti yuz yigirma besh esa beshning to'rtinchi darajasi bu ham o'z navbatida olti taqsim ning to'rtinchi darajasi degani asoslar bir xil mana asoslar bir xil demak darajalar ham bir xil bo'lishi kerak t to'rtga teng bo'lishi kerak mana t teng to'rt mana bunday usulda ham ishlab topishimiz mumkin yoki logarifmik ko'rinishda ham hisoblashimiz mumkin mana bu yerga joy ajratib turib yozib olaman mana bu ifoda bir ning t-yinchi darajasi ikki butun nol yetti teng deyilibdi bu degani quyidagicha t bu shunday sonki logarifm 2 asosga ko'ra ikki butun nol yo'q men adashdim 2 asosga ko'ra emas balki bir butun asosga ko'ra ikki butun 736 ga teng bir butun ikkining tyinchi darajasi mana bu songa teng endi kalkulyator yordamida ishlayotganimizda biz bir butun ikki asosni topa olmaymiz u yerda shuning uchun asosni almashtirish formulasidan foydalanamiz t teng deylik biz natural logarifm asosli ko'rinishga o'tkazamiz uning uchun biz yozamiz ln en ikki butun nol taqsim l n bir butun o'nda ikki mana shuni hisoblab ko'ramiz ya'ni t ni topishning keyingi usuli mana shunday ko'rinishda demak ln ikki butun nol yetti yuz o'ttiz oltini biz bo'lishimiz kerak ln bir butun o'nda ikkiga mana to'rt kelib chiqdi demak biz misolni to'g'ri ishlabmiz vaziyatga ko'ra o'zingizga ma'qul bo'lgan va nisbatan osonroq bo'lgan usuldan foydalanishingiz mumkin demak misolning javobi to'rt yil ekan har yili mana shu olti ming ikki yuz ellik dollar pul yigirma foizga ortib borsa avvalgi yildagisiga gə nisbatan to'rt yilda hisob raqamdagi pul o'n ikki ming to'qqiz yuz oltmish dollarga tenglashadi